yoshda. Ayollar 16-18 yoshda. Nav Qur'on kuchga to'lgan payt, mukammal bo'lgan payt bo'ladi. Hamma tiriladi, balandligi 30 bo'ladi. O'sha kuni bir xil toifa odamlar mayda o'qiydi. Kimlar? Kichkina bo'lib qolishadi. Mutakabbirlar. Kimlar? Mutakabbirlar. Mutakabbirlar. Bu dunyoda kim takabburlik qilib yashagan, kibr bilan yashagan bo'lsa, Alloh taolo qiyomat kuni xor qilib qo'yadi. 30 metr yonida mencha bo'lib qoladi. Odamlar tepalab qo'ymasin meni deb qochayotgan bir xor bo'lib ketadi, xor bo'lib ketadi. It bo'lib ketadi. Shuncha kibrdan ehtiyot bo'lish kerak. Kibr juda yomon kasallik bu. Ehtiyot bo'lish takabburlik. Bu juda yomon narsa. Tushunarli? Odamlar kelib mayda yasharkan, shu odamlar esa 30 metrlik odam jiddiy yugurib borib kelavergan. Shuncha oson olib kelib, balg'am olib kelgan, kiyat kelgan, farzandlar ko'rishgan, hojilar choyga Alloh olib kelib eslatib qo'yayotganda, "Ey, senlar asli makiyda edi. Shu yerda hayoting boshlangan. Shu bilgin, senlar otangning qatdan tushgan, jannatdan tushgan" degan ma'noda bildiruvchi ekan. Eng yaxshi duo Arafat kunidagi duo deydi. Hojilar shu yerda o'tirib olib, faqat duo qilishadi. Faqat duo. Hajga kelsanglar, kapanglardan chiqmanglar. Voy, mana Arafatdan ko'rib qo'ydinglarmi? Hozir chiqib ko'rasiz. Masjidga kelaman deb hajda hojilar kelib olib, duo, zalatoy vaqtlarda, qimmat vaqtlarda ekskursiya yo'q qilishadi. Alloh subhanahu va taolo Arafat kunida o'tirgan mo'minlar bilan faxrlanar ekan. Farishtalardan so'rar ekan. "Bu bandalar qayerga kelishdi?" Robbim Arafatga kelishdi. Bilib turib, nimaga kelishdi? Rahmatingni istab kelishdi. Berdim rahmatimni. Yana nima so'rashyapti mendan? Jannatingni so'rashyapti. Berdim jannatni. Nimadan qo'rqishyapti? Panoh so'rashyapti. Do'zaxingdan panoh. Berdim panoh. Qarang. O'sha kuni Arafat maydonida ismi jahannamga yozilgan bo'lsa, o'chirib oladi. O'chiriladi. Onasidan tug'ilganday 0 gunohda yurib qaytadi. Shuning uchun hajga kelishlik zo'r narsa. Bugun sizlarni shu yerga olib keldim. Ko'rib qo'yasizlar. Hajga kelsanglar kelmanglar deydi. Duo faqat mana shu ijobat bo'ladigan yeri yo'q. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar-ki, men mana shu yerda turdim dedi. Rasululloh o'tirganlar. Ono, toshdan qasdi. Yuzi qiblamayapti. Qibla qaratib, men mana shu yerda turdim, lekin Arafatda hammasi maydon turar joy edi. Tushunarlimi? Duo qilasizlar, Allohga yallasizlar, shomgacha bitta duoda 10 ming marta so'rang. Alloh albatta beraveradi. O'sha kuni farishtalarga muhtarat odamlar. Siz aytuvdinglar, yarataman degan bulardan qonxo'r bular, buzg'unchilik qiladi, bayron qiladi, shaharlarda tarqalaydi bular. Zolim bular, qonxo'r bular degansizlar. Ichida yaxshilari ham bor. Mana faqat meni roziligi uchun kelgan, tinmay takbir aytib, labbayka Allohu akbar deb turganlar bor, deb Alloh taolo nima qilar ekan? Muhtarar ekan farishtalarga. Kelishdik. O'sha Arafat maydoni haqida 2 oz gap gapirgan bo'ldi. Orqamda turgan mana yerlar bor.